Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti odam anatomiyasi va oqta kafedrasining müdürü dotsent Husanov Erkin O'ktamovich bo'laman. Bugungi ma'ruza mavzusi bosh miya juft nervlarining funksional anatomiyasi. Bu mavzumuz bu ikinci kısmı hisoblanadi. Maruza rejasida ham maruzaning maqsadi haqida to'xtalmoqchiman. Bosh miya juft nervlari, nervus cranialis bu 12 juft bo'lib, bosh miyaning asosiy qismidan chiqadi va uning quyidagi nervlarni hosil qilishi haqida to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu yerda ham mana 7-chi juft nervus facialis yoki 8-chi juft nervus vestibulokohlaris yoki 9-chi juft nervus glossofaringeus, 10-chi juft nervus vagus, 11-chi juft nervus accessoris, 12-chi juft nervus hypoglossus nervlarini ham o'ziga xos xususiyatlari, nervlarning topografiyasi, tarmoqlari haqida to'liq tushunchaga ega bo'lishimizni maqsad qilib, reja qilib olishimiz kerak. Mana keyingi slaydimizda mana shu aytib o'tilgan nervlarning qaysi sohaga borib, qanday innervatsiya qilishi to'g'risida slayd ko'rsatilgan, e'tibor berishingizni so'raymiz. Endi 7-chi juft bosh miya nervi. Bu yuz nervi, nervus facialis. Tarkibida ikkita nerv harakatlantiruvchi o'zak hujayralari aksonlardan hosil bo'lgan xususiy yuz nervi va tarkibida sezuvchi vegetativ tollar bo'lgan oraliq nerv nervus intermedius kiradi. Miya asosidan nerv ko'prikning orqa qirrasidan alivadan tashqariroqdan chiqib dag'lis chig'anoq nervi bilan e'tibor bering. Dag'lis chig'anoq nervi bilan ichki eshitib yo'liga kiradi. Chakka suyagining piramidasi ichida o'z nomidagi kanal ichida joylashib, bigizsimon, so'rg'usimon teshik orqali tashqariga chiqadi. Endi e'tibor bering. Kanal ichida nerv bukilma yuz nervi tizzachasi, geniculum, nervus facialis va tizza tuguni, ganglion, geniculumni hosil qiladi. Mana shunga e'tibor berishingiz kerak. Savol beriladi. Kanal ichidagi tarmoqlar. Siz aytishingiz kerak. Kanal ichida quyidagi tarmoqlarni beradi. Katta toshsimon nerv. Nervus petrosus major. Oraliq nervining tarmog'i bo'lib, tizza tugunidan ajraladi. Ikkinchisi, nog'ora tori nervi, corda timpani. Oraliq nervining tarmog'i bo'lib, tizza tugunidan ajraladi. Üçüncüsü, uzangi nervi, nervus stapedius. Kanal ichidagi nog'ora bo'shlig'idan o'tib, uzangi mushagi, musculus stapediusni innervatsiya etadi. Mana bu kanal ichidagi tarmoqlariga e'tibor berishimizni so'raymiz. Kanaldan tashqaridagi yuz nervining tarmoqlari. Quloq suprasining orqasidagi nervi. Nervus auricularis posterior. Quloq suprasining mushaklari va ensa mushagini innervatsiya. Keyingi tarmoq ikki qorinchali tarmoq. Ramus digastricus. Bu o'z nomidagi mushak musculus digastricusni hamda musculus stilo innervatsiya etadi. Quloq oldi so'lak bezini ichidan o'tgan tarmoqlari. Chakka tarmoqlari ramus temporalis. Ko'z
atrafıdaki peşona sahasıdaki müşaklarını inerasi eder. Yumuşak parmakları remiz zigomatikus yonak sahasıdaki müşaklarını inerasi eder. Lunç parmakları remiz bukalis burun atrafıdaki ağız atrafıdaki ve lunç müşaklarını inerasi eder. Paskı cah çekkesi boyla yönelgen parmakları ramus marginalis mandibuli paskı labni hasıl itişte iştirak etedigen müşaklarını musculus visoris depressor labi inferioris mentalis kabi müşaklarını inerasi eder. Boyun parmaklarındaki ramus colli boyunun geri astı müşakı musculus platizmanı innervasi etedi. Bu tarmaklar hem mana şu slaytımızda alohida urg'u berib ko'rsatilgan. İtibar qilishingizni so'raymiz. Ve keyingi slaytda ham bu tarmaklar aks etib o'tilgan. Endi 8-chi juf bosh nervi, dahliz chig'anoq nervi. Bu sezuvchi nerv bo'lib, eshitish va muvozanat a'zosidan kelayotgan sezuvchi tolalardan tuzilgan bo'lib, ikkita qismdan iborat. Nerv miya a'zosidan ko'prikning orqasidan yuz nervi izlari tashqaroqdan chiqadi. Keyin dag'liz chig'anoq nervi ichki eshitib yo'liga kiradi. Onun dahliz kısmı nerv hücreleri içki eşitim yolu tübüdeki dahliz tükünleridir. Ganglion vestibüleridir. Cöyleşkin. Onların periferik ösümteleri içki kulakmin perde labirinti reseptörleri hasıl kılıp tükeyi. Merkezi ösümteleri ise rumsuman çukurçada cöyleşken vestibüler uzaklarga boradı. Çığanak kısmı pars kohlearis, spiral kanalda joylaşken çığanak tugunu, ganglion kohleari, hücrelerinin usumtelerden ibaret. Ularının periferik usumteleri spiral azada tugasa, merkezi usumteleri rumsuman çukurçadagi çığanak uzaklarda tügeydi. Kurup ötülgen slaytınızda alohida urg'u berib ko'rsatilgan e'tibor berishlaringizni so'raymiz. 9-chi juft bosh miya nervi. Nervus glossopharyngeus til halqum nervi aralash bo'lib, bu nerv tarkibida 3 guruh guruhdagi uzaklar bo'ladi. Birinchisi nucleus solitarius sezuvchi uzak, parasimpatik uzak, nucleus salvatorius inferior hamda harakatlantiruvchi uzak nucleus ambiguus. Bu nerv tarmoqlari uzunchoq miya dorsal yuzasidagi olivaning orqa sohasidan chiqadi. Bu nerv tolalari kalla bo'shlig'idan foramen yugularis teshigi orqali chiqib 9-chi juft nervi bo'yintil teshigining ichki sohasida ganglion superior tugunu va teshikdan chiqqandan so'ng ganglion inferior tugunni hosil etadi. Mana bu slaydda alohida urg'u berib ko'rsatilgan. 9-chi bosh miya nervining tarmoqlari. Birinchisi nervus timpanicus nog'ora parda tarmog'i parasimpatik tolalardan iborat. Bu nerv nog'ora bo'shlig'ida fissura petrosquamosa tirqishi orqali o'tadi va plexus timpanicus timpanicus chigarini hosil etadi. Keyingi tarmog'i nervus tonsillaris sezuv tolalaridan tashkil topgan bo'lib tanglay
Doğrusu da ve şu sahanın üniversite. Kingi tarmağı nervus farengius sizici talarlardan taskıl topkan bulup halkın içki yüzyasını üniversite. Nervus lingualis til ildizi sahası ge sizici talarlar hem de tildagi papilla ve lati sorgucu ge parasimpatik talarlarını yubarır. Ve nervus sinus karotikus sizici talarları umumi uyku arteriyasını bölünüş sahası da glomus karotikus çigarını hazır itişte katnaşardı. Hazırki kurçata digen slaydımızda mana şu aytib o'tilgan tarmoqlarga alohida urg'u berib ko'rsatib o'tganmiz. E'tiborlaringizni berishingiz mumkin. Onunchi juft bosh miya nervi, nervus vagus, bu aralash nerv. Adashgan nerv miyadan uzunchoq miyaning orqa yon egatidan bir nechta ildiz hosil qilib chiqadi. Bo'yinning tashqi va ichki uyqu arteriyasi o'rtasida pastga tomon yo'naladi. Ko'krak qafasiga kirishda o'ng adashgan nerv, umrov osti arteriyasi va venasi o'rtasidan o'tadi. Chap adashgan nerv umumiy uyqu va umrov osti arteriyalari o'rtasidan o'tib oldinga yo'naladi. Keyin o'ng va chap nervlar o'pka ildizi orasidan o'tib o'ng adashgan nerv qizil o'ngachning orqa, chap adashgan nerv esa oldingi yuzasiga o'tadi. Ular shoxlanib qizil o'ngach chigarani hosil qiladi va qizil o'ngach bilan birgalikda qorin bo'shlig'iga o'tadi. Adashgan nervning katta sohaga tarqalishi uchun uning bosh qismi, bo'yin, ko'krak va qorin qismlariga bo'lib o'rganiladi. Adashgan nerv o'zaklari. Bu birinchisi sezuvchi o'zak, nukleus solitarius. İkincisi somatik mushaklar uchun harakat o'zagi, nukleus ambiguus va uchinchisi parasimpatik nerv tollarining vegetativ o'zagi, nukleus dorsalis nervus vagi. Adashgan nervning katta sohaga tarqalganligini uchun uning bosh qismi, bo'yin, ko'krak va qorin qismlari bo'lib o'rganiladi. Bosh qismi tarmoqlari. Bu birinchisi ramus meningeus, ikkinchisi ramus auricularis. Bo'yin qismi tarmoqlari ramus faringeus, ramus cardiaca cervicalis superior, nervus laryngeus superior, nervus laryngeus recurrens. Ko'krak qismi tarmoqlari ramus cardiaca thoracica, ramus bronchialis, plexus esophagealis va qorin qismi tarmoqlari ramus gastrici anterior, ramus hepatica hamda ramus gastrici posterior va keyingisi ramus celiacus. Mana bu slaydda ham bosh, ko'krak, bo'yin, ko'krak, qorin qismlari alohida urg'u berib ko'rsatilgan, e'tibor berishimiz so'raladi. Keyingi nerv 11-chi juft nerv, qo'shimcha nerv, nervus accessoris, harakatlantiruvchi nerv, uning ikkita o'zagi bo'lib, bittasi uzunchoq miya sohasida, ikkinchisi orqa miyada joylashgan. Uzunchoq miyadan nerv bosh miya ildizi, orqa miyadan esa orqa miya ildizini hosil qilib chiqadi.
Orqa miya ildizi radicus spinalis yuqoriga ko'tarilib, katta teshik orqali kalla ichiga kiradi va bosh ildizi radicus cranialis bilan qo'shiladi. Hosil bo'lgan qo'shimcha nerv ikki shoxga bo'linadi. Ichki shox ramus internus adashgan nervga qo'shiladi. Tashqi shox ramus externus bo'yintiriq teshigi orqali tashqariga chiqadi. Teshikdan chiqqandan so'ng nerv orqa tomonga yo'nalib, trapesimon va tush umruq surgusimon mushaklarini innervatsiya qiladi. Slaydda ham alohida urg'u berib ko'rsatilgan, e'tibor berishlaringiz so'raladi. Va til osti nervi 12-chi juf nervus hypoglossus bu harakatlantiruvchi nerv hisoblanadi. Uning bitta harakatlantiruvchi o'zagi uzunchoq miyada joylashgan. Nerv uzunchoq miyadan piramida bilan olivaning o'rtasidan chiqadi. Kalla bo'shlig'idan o'z nomidagi kanal orqali chiqib, ravoq hosil qilib oldinga va yuqoriga tilga qarab yo'naladi. Til ichida til shoxlari ramus lingualis bo'lib bo'linadi. Til mushaklarini innervatsiya qiladi. Til osti nervidan chiquvchi radicus superior bo'yin chigalining pastki shoxi bilan qo'shilib, bo'yin sirtmog'ini hosil qiladi. Uning shoxlari til osti suyagidan pastda joylashgan mushaklarni innervatsiya qiladi. Slaydimizda alohida urg'u berib ko'rsatilgan, e'tibor berishlaringiz so'raladi. E'tiboringiz uchun rahmat.